Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz to harfi haqida bo'ladi. Mana bu harf to deyiladi. Faqat bu t bilan mana bu tni nima farqi bor deyilsa, bu ingichka va bu yo'g'on. Va buni tepasidan a kelsa ta qilib o'qiymiz, buni tepasidan a kelsa to qilib o'qiymiz. Mana hozir hikoyalarni o'qiganimda ahamiyat berib tursanglar bo'ldi. Hikoyat harfi to, t harfi haqida hikoya. Mana Waqafa tahirun, tahirun mas, tahirun wa tariqun wa taha fi taburi sabahi bil madrasati tahir wa tariq wa taha madrasadagi ertalabki tongi yo'qlamada turishdi. Wa faj'atan ra'a tahirun ta'iratan fi samai fatamanna an yusbiha tayyaran. Va birdaniga tahir osmonda samolyotni ko'rdi. Bu yerda endi vertolyot deylik, vertolyotda rasm turgan ekan va uchuvchiga aylanib qolishlikni istadi. Va qala tariqun va ana atamanna an usbiha tabiban. Va tariq aytdiki, men shifokor bo'lib qolishni istayman dedi. Shifokor bo'lishni istayman dedi. Va dohikal astiqa'u hayna matamanna taha an yusbiha tabbaxon mahiron. Shunda qolgan do'stlar kulishdi. Qachonki Toha mohir oshpaz bo'lishni istaganida, mohir oshpazga aylanib qolishni istaganda qolgan do'stlari kulishdi. Bugungi darsimiz shundan iborat.